davlat bojxona xizmati organlarining 30 yilligini Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi ham yuqori ko'rsatkichlar bilan qarshilamoqda. Birgina o'tgan 2021-yilda boshqarma faoliyatida bir qator tub o'zgarishlar amalga oshirildi. Jumladan 2021-yil yanvarida O'zbekiston temir yo'l chegara bojxona posti inspektsion ko'rik majmuasi bilan ta'minlandi. Mazkur zamonaviy texnika yordamida kontrabanda va bojxona qonunchiligi buzilish holatlarining oldini olish, xavfni boshqarish tizimi orqali bojxona nazorati samaradorligini oshirish barobarida eksport va import jarayonlarini yanada tezlashtirishdan iboratdir. Birinchi fevralda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Giyohvandlik vositalar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi hamda Jahon bojxona tashkilotining konteynerlar tashuvini nazorat qilish global dasturi doirasida yallama chegara bojxona postida port nazorat guruhi o'z faoliyatini boshladi. Dastur ishtirokchi mamlakatlarga konteynerda yuk tashish vositalarining giyohvand moddalar savdosi, transmilliy uyushgan jinoyatchilik va boshqa noqonuniy faoliyat uchun ishlatilishining oldini olish uchun barqaror mexanizmlarni ishlab chiqishda muhim rol o'ynaydi. Respublikamizda jadal ravishda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlarning natijalari har bir mahalla hayotida o'zining aniq ifodasini topishi juda muhimdir. Shu sababli Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tashabbuslari asosida ilgari surilgan yangi mahallabay ishlash tizimi aholi uchun munosib turmush sharoitlarini yaratishda katta samara bermoqda. Mazkur jarayonlarda davlat bojxona xizmati organlarining ham faol ishtiroki Toshkent viloyati Chinoz tumanining Kanalobod mahallasida ham o'z samarasini bera boshladi. Chegaradosh hududda joylashgan mazkur mahallada ko'p millatli 2000 dan ziyod aholi istiqomat qiladi. Qisqa muddatda kanalobodliklar uchun bojxona organlari tomonidan yangi mahalla binosi qurib foydalanishga topshirildi. Darvoqa, shu kuni mahalla ahlini quvontirgan yana bir voqelik amalga oshdi. Aholini ko'pdan beri qiynab kelgan toza ichimlik suvi masalasi ham ijobiy hal qilindi. Artezian qudug'i ishga tushirilib, zamonaviy suv tozalash filtrlari o'rnatildi. Davlatimiz tomonidan bojxona organlari ilg'or va innovatsion texnologiyalarni keng tatbiq etish va sohani raqamlashtirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa, qog'ozsiz va elektron bojxonaning mantiqiy davomi va rivojlanishi bo'lgan raqamli bojxonani shakllantirishga doir bir qator tadbirlar amalga oshirildi. Shulardan biri O'zbekiston Respublikasida Tirkarnet kitobchilari asosida tashuvlarni elektron rasmiylashtirishni nazarda tutuvchi ETIR loyihasini joriy etishni nazarda tutadi. 2021-yilning may oyida Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi Oybek chegara bojxona postida mazkur loyihaning dastlabki taqdimoti bo'lib o'tdi. 2021-yilning iyul oyiga kelib yallama chegara bojxona postida ham ETIR yashil yo'lak yuk avtotransport vositalarining hech qanday navbatlarsiz post orqali erkin harakatlanishi uchun alohida yo'lak ochildi. Bir so'z bilan aytganda ETIR tizimining joriy etilishi, tashqi savdoda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish, mamlakatning eksport va tranzit salohiyatini oshirish, shuningdek, ishonchli va xavfsiz yo'l transport koridorlarini rivojlantirishga xizmat qiladi. Prezidentimizning 2017-yil 20-iyuldagi Toshkent viloyatining ma'muriy hududiy tuzilishini hamda mahalliy ijroiy hokimiyati organlari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori Toshkent viloyatida olib borilayotgan keng ko'lamli ishlarni viloyatning iqtisodiy salohiyatini yuksaltirishda muhim rol o'ynamoqda. Bundan atigi 2 yil avval ezgu niyatlar bilan Nurafshonda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasining yangi ma'muriy binosiga ilk tamal toshi qo'yilgan edi. O'tgan qisqa fursat davomida ko'zni qonatadigan zamonaviy bojxona standartlariga to'la
javob beradigan ma'muriy bino bunyod etildi. O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yiligi arafasida 23 avgust kuni mazkur binoning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Endilikda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasidan turib barcha tashqi iqtisodiy faoliyat va chegara bojxona postlaridan vaziyatni kuzatib borish va o'zaro axborotlar almashish yanada takomillashdi. Bojxona obyektlaridagi yuzlab, minglab video kuzatuv kameralari bu yerda yagona nuqtaga jalinadi va tasvirlarni istalgan vaqt va masshtabda kuzatib borish mumkin. Masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona posti 2021 yil 1 oktyabrdan Toshkent viloyati bojxona boshqarmasida ham tashkil etildi. Ushbu sanadan e'tiboran tadbirkorlarning elektron bojxona yuk deklaratsiyalarini masofaviy rasmiylashtiruvini amalga oshirish jarayoni boshlandi. Mamlakatimiz iqtisodiy xavfsizligini ta'minlash, mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz va tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilarining manfaatlarini himoya qilishda davlat bojxona xizmati organlarining o'rni beqiyos. Darhaqiqat, amaliyotga joriy etilayotgan qulayliklar yurtimiz tadbirkorlari manfaatlariga xizmat qiladi. Qimmatli vaqtlarini tejaydi. Bojxonaga oid eksport va import operatsiyalarini birinchi daqiqa ichida amalga oshirishga imkon yaratadi. Bugungi kunda mamlakatimizda barcha sohalarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar qatorida bojxona organlarida faoliyatini tubdan o'zgartirish davlatimiz va xalqimizning bojxonachi degan sharafli kasb sohalariga bo'lgan hurmat e'tiborini oshirish, xodimlar ijtimoiy muhofazasini yaxshilashga qaratilgan jiddiy o'zgarishlar ro'y bermoqda. Shu qatorda yurtboshimizning tegishli qarori bilan masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postlari tashkil etilgan bo'lib, mana shunday bojxona postlarida viloyatimizdagi zavod va fabrikalarning tadbirkorlarning eksport va import yuklarini rasmiylashtiruvi amalga oshirilmoqda. Xususan ushbu post tashkil qilinganiga mana 2 oydan sal oshgan bo'lsa ham, mana shu postda jami 29670 ta bojxona yuk deklaratsiyalari rasmiylashtiruvi amalga oshirildi. Bulardan agar yo'laklar kesimida qaraydigan bo'lsak, yashil yo'lakda 8424 ta, sariq yo'lak orqali 17336 ta va hamda qizil yo'lak orqali 4110 tani tashkil etmoqda. Amalga oshirilgan rasmiylashtiruv natijasida TIF qatnashchilari tomonidan olib kirilgan asbob-uskunalar, butlovchi buyumlar hamda xomashyolarga bojxona to'lovlarini to'lashdan jami 1 trillion 942 milliard so'm miqdorida imtiyozlar qo'llanildi. Davlat byudjetiga esa 1 trillion 74 milliard so'm miqdordagi pul mablag'lar o'tkazildi. Fursatdan foydalanib barcha hamkasblarimizni bojxona organlarini 30 yilligi munosabati bilan tabriklab, ularga davlatimizni iqtisodiy xavfsizligini ta'minlashda xormay tolmay mehnat qilishini va bu mehnatlari bilan yuqori cho'qqilarni zabt etishini tilab qolaman. Bayramingiz muborak bo'lsin. 2021 yilning noyabr oyida Oybek chegara bojxona posti xodimlari tomonidan yirik miqdorda giyohvandlik vositalarini mamlakatimizga olib kirishga bo'lgan urinish fosh etildi. Postga kirib kelgan DAF rusumli avtomashina o'rnatilgan tartibda bojxona ko'rigidan o'tkazildi. Hujjatlarga ko'ra, uzum ortilgan avtomashina respublikamiz hududidan tranzit tarzida o'tib, Rossiya Federatsiyasiga yetib borishi lozim edi. Bojxonachilar inspeksion ko'rik majmuasi orqali avtotransport vositasini ko'zdan kechirganda, chuqurlashtirilgan ko'rikdan o'tkazilishi borasida xulosaga kelishdi. Transportga ortilgan uzumlar tushirilgach, uddaburonlik bilan joylashtirilgan 141 dona yelim idishlarda, idishi bilan hisoblaganda jami 156 kg yaqin giyohvandlik vositalari borligi aniqlandi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida 149.176 kg gashish, 4.144 kg opiy va 1.152 kg geroin giyohvandlik vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi. Yuqorida aytib o'tilganidek, bojxona tizimida zamonaviy texnologiyalarni tatbiq etilishi hamda raqamlashtirish natijasida bugungi kunda Toshkent viloyati bojxona boshqarmasi tomonidan birgina 2021 yilning o'zida 4,5 trillion so'm bojxona to'lovlari undirilib, davlat byudjetiga o'tkazilishiga erishildi. 889 ta kontrabanda va bojxona qonunbuzarlik holatlari aniqlanib, qiymati 75 milliard 197 million so'mlik tovar moddiy boyliklari ashyoviy dalil sifatida ushlab qolingan. Bojxona tizimi islohotlar yo'lida ko'plab ishlar amalga oshirildi. Kelajakda qilinadigan ishlar undan ham ko'p, lekin bir narsa ma'lumki, nima bo'lishidan qat'iy nazar, iqtisodiy xavfsizlik yo'lida bojxona xodimlari doimo vatan ravnaqining himoyasidadir.